aziz o'g'il qizlarim, el yurt dardiga avvalo kim yaraydi? Albatta sizlar yaraysiz. Yangi O'zbekistonning 3-chi renessansini kim barpo etadi? Albatta sizlar. Xalqimiz, vatanimiz sizlarga ishonadi. Sizlar O'zbekiston tarixiga oltin harflar bilan yoziladigan buyuk ishlarni amalga oshirishga qodirsizlar. Fursat borida otni qamchilang. Dunyoga o'z so'zlaringda aytinglar. Izlanish va intilishdan aslo to'xtamang. Baxt va omad doimo sizlarga yor bo'lsin. Betakror yurtimizda barqaror jamiyatni va bardavom taraqqiyotni ta'minlash barchamizning bosh maqsadimiz deb shior qilsak, marra bizniki bo'ladi. Men yoshlar yetakchilari timsolida kelajak hokimlarni ko'ryapman. Vazirlarni ko'rmoqchiman. Yirik bank va kompaniyalar, davlat va nodavlat tashkilotlari, siyosiy partiyalar liderlarini ko'ryapman. Sizlar menga kuch bo'lib turishlaringiz. Bizda eng katta qudratli resursimiz, rezervimiz sizlarsizlar. Shuni bilinglar. Niyatlaring bormi? Hech qachon to'xtamang. Intiling, qiyin bo'ladi, og'ir bo'ladi, g'ovlar bo'ladi, to'siqlar bo'ladi, lekin intilgan o'zini albatta niyatlariga yetadi. Har tomonlama erkin, ozod va farovon yashaydigan yangi O'zbekistonni hamda 3-chi renessansni bunyodkorlari sizlar. Hech qachon unutmanglar. Adolat bir narsada, ta'limda, intilishda, bilimda. Bu o'g'il qizlarimiz xalqimizning oltin fondi va 3-chi renessans bunyodkori desam hech qanday mubolag'a bo'lmaydi. Bu sizlarning yo'llaringizning boshlanishi, muvaffaqiyatlardan juda katta ilhom olib, kuch olib, qudrat olib davom ettirish kerak. Faqat va faqat kelajak o'zlaringizni qo'llaringizda. Bir narsani bilinglar, men sizlar bilan faxrlanaman va sizlarga ishonaman. Faqat oldinga, faqat va faqat jonajon vatanimizni manfaati uchun harakat qilamiz.